Tomoshamiz davom etadi. Hozir biz sizlarga san'atni eng qiyin turlaridan biri dublyaj san'atini ko'rsatmoqchimiz. Chunki bugungi tomoshaga bizni muxlislarimiz jamiki shu kulgi bayramida qatnashib turgan azizlarimiz qolaversa ko'plari shu reklama orqali eshitib kelgansizlar. O'shaligi multfilmdagi ovoz. Uni o'zi bo'lmasa ekan Hozir o'zingizlar bunga iqror bo'lasizlar. Hozir biz sizlarga dublyaj san'atidan bir parcha ko'rsatmoqchimiz. Ya'ni Qopirg'lom asari bilan Shumbola Damir Salimov O'zbek film kinostudiyasida suratga olgan Shumbola kinosini dublyajini ko'rsatamiz. Dublyaj qilinadigan parcha agar esingizlarda bo'lsa O'zbekiston xalq artisti Yoqub Ahmedov O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Gulchehra Sadullayevani kechqurun ko'rgan ekanlar. Gulchehra oshiq qo'yib poylaydilar. To'g'ri ma'noda, to'g'ri ko'ngilda. Ular agar poylmaqon qilib o'ynamaganida shu rollarini balkim bu dublyaj o'ylab topilgan bo'lmasdi. Shunday ekan, ya'ni Shumbola yarim kechasi birovni tuynigidan tandirga tushib ketib qolib, xullas kalom shu bir erkak bilan bir ayolni shirin suhbatini beliga tepkanini biz dublyaj qilib beramiz hozir sizlarga. Xullas kalom Bola, Qopirg'lom asari, yarim kechasi tun. Aktyorlarimiz Ravshanbek, Madinaxon yordam berishadi. Demak, qorong'i tunning ovozi kerak, qorong'i tun. Hozir. Qorong'i tun. Shekillik. Tik. Tok. Shap, shup, shap, shup, shap, shup, shap, shup. Tok. Shap. Voy. Hali yap kemapti. Hammaydi. Shap, shup, shap, shup, shap, shup. Tik. Tok. Ya, oshku. Oh, yetkazganingiz shukr, Xudoyim. O'ldirsa ham osh o'ldirsin. Bismillahir rahmonir rahim. Ya, yana bro, kelyapti shekilli. Tok. G'arch, g'urch, g'arch, g'urch. G'arch, g'urch, g'arch, g'urch. G'arch, g'urch, g'arch, g'arch, g'urch. G'arch, g'urch. G'irik. Tok. Shap, shup, shap, shup, shap, shup. Shap, shup. Keldingizmi? Keldim, jonim. Shap, shup, g'arch, g'urch, shap, shup. Erim o'lgur, boshqa payt qurib qolganda, hozir hisob-kitob daftarini ochmasa-ya, zo'r uxlatdim. Eringiz ziqna odam ekan. G'arch, g'urch, g'arch, g'urch. Ikkalamizning o'rtamizdagi munosabatdan xabari bormi deyman? Kecha do'koniga kirsam, it xomrayish qilib, 9 tangaga nos qovog'imni yarim qilib berdi-ya. Axir shu pulimga boshqa liboy do'kondan to'ldirib. Stop. Ha? Liboy degan so'z Qopirg'lom asarida nima qiladi? Uzr, hozir men tekisi uzr. Hozir boshqa xohlagan do'konimdan ekan, uzr men. Kelishdiga? Uzr. Oshdan xal. Tekstga qarab gapiringlar, iltimosingizni. Xo'p. Operatorlar ozgina qaytarasizda kadr orqagada. Davom ettiramiz. Voy, sizlarga aytibman operatorlar. Kadr orqaga qaytaringlar, ketdi. Stop. Aktyorlar tayyormisizlar? Ha, tayyormiz. Kadrni qo'yib yuboring, ketdik. Eringiz ziqna odam ekan. G'arch, g'urch, g'arch. Ikkalamizning o'rtamizdagi munosabatdan xabari bormi deyman? Kecha do'koniga kirsam, it xomrayish qilib, 9 tangaga nosqovog'imni yarim qilib berdi-ya.
Axir shu pulimga xohlagan do'konimdan to'ldirib olardim. Iflos ekan. Erim, ziqna, murdod otam. Xotinim bormi, yo'qmi demaydi. Eringizni qo'ying. Keling, jonim. Sog'indim. Sog'indim. G'arch, g'arch. Rostdan, a? Shap, shup. Rost, jonim. G'arch, g'arch. Olda, shap, shup. Yo'q, keling. Yo'q, yo'q, va yana yo'q. Voy, voy, va yana voy. Qalay? Bo'ldimi? Stop! Qalay? Nima deyin, eh? Nima deyapsiz? Unaqa gap yo'qdi, bo'ldimi degan. Madina? Qushim bola asari erotik kino emas, aylanib ketyapsiz-da. Bo'ladi deb yozilgan. Bo'ladi. O'sha jazmani o'tganidan siyindi, bo'ladi. Tushundingizmi? Aktrisa ko'rinib turibdi, yoqmagani. Lekin siz o'shani yoqqandek qilib ovoz berishingiz kerak, tushundingizmi? O'sha ixtiros bilan. Tomoshabinlar etlari uvushib ketsin. Bo'ladi. Tushundingizmi? Kelishdiga tayyormisizlar? Ha, tayyormiz. Operatorlar kadrni qo'yib yuborasizlar. Tayyormisizlar? Tayyormiz. Ketdik. Ah, qalay. Bo'ladi. Qalay. Bo'ladi. Qalay. Stop! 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 Nima qilyapsan, a? Lenta chaynab ketdi. Bosimizni chaynab tashlayman. Qo'ydi. Lenta chaynab ketdi. Galovkaga spirt surkab artinglar, spirt, ha. Spirtni ichib qo'ydik. Bo'lmasa tuflab art, tuflab, ha. Manga emas, galovkaga tuflagin dedim senga. Nima qamaga tuflaysan? Bo'ldimi? Tayyormisizlar? Kadr qo'yib yuborasizlar, iltimos. Iltimos, lentani buzmalaring. Bitta ekzemplyar o'zi, bitta kopiya. Kadr qo'yib yuboringlar. Artistlar tayyormisizlar? Tayyormiz. Ketdik. Qalay. Bo'ladi. Voy. Qo'lingizni yuvmaysizmi? Yuvamiz. Stop! Suv olib kelinglar, assistent keling tezroq. Suv bilan sinxronni yozamiz. Shu, men senga suv olib kelgin dedim, uka, nima ko'tar? Qara. Kadr qo'yib yuborasiz, sinxronni shumini yozamiz, suv shumini, moderator. Ketdik. Tok. Oy, yesim. O. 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 A. O. O. Osh, yemisizmi? Osh. Osh yemas. Avval taom, bad az kalom. Qayodanam hamunga osh dedim. Voy. Madina nima bo'ldi? Tushmadingiz. O'zini ko'raylikchi nima? Bu tekstda kam gap, uja ko'p gapiryapti. Ko'p gapiryaptimi? Xo'p, tushmadimi tekstda nima deyilgan ekan? Uf, qayodanam osh dedim. Xo'p. Sinxronni o'zini beringlar, kadrni o'zini, kinoni o'zidagi ovozini eshitib ko'ringlar aktrisani. Ketdi. Of, qayoda namosh dedim, a? Ye? Urusku? Endi bir paytlar shunaqa ruslar o'ynaganda o'zbeklarni kinosida endi. Nima qildi? O'zbekni bag'ri keng olib kelib o'ynataveramiz, xudo xolasa. Madina, qarab turing, sinxron og'ziga tushirib beraman. Xo'pmi? Sinxronni. Kadr qo'yib yuboringlar, ketdik. Uf, qayoqdan ham bunga osh dedim, a? Tushundingiz-a?
آش دیدم آه دیگر اسم کنیا آه آه اوف خیادنم ما با کنوده اوینم آدم آه بلس کنم اوف خیادنم آش دیدیم خیادنم افلاس منگه ستاپ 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 کادر رو ارقصه که قیتری لیم کل کادر رو ارقصه که قیتر خدا برست رده بود باش که سفر زور برادر یکی چلیده باب درده کینو ده هر کلکسی باب درده تیار مسته؟ تیار مست کادر قواری لن کتک اوف قیادنم آش دیدم ها کرین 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 کنه کنه آشکه کرین آلی آلی یو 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 اول سیزده آلی یو یو خرمتیز بار آلی آلی یو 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 آلی آلی دیدم خوب اول یه که باشیده بسم الله الرحمن آش بسن قولیس کورساتی کورساتی نیاب من یو یو کرکی یو کورساتی ازوک تقسلر کرک کوی مدیس کوی مدیس ده آشی گلده یاغنه آقز مستن این جانم من ابو مینه قولم انا او سیز قولیس من ابو کم قولم می خیادم بلمد کم قولم خیوار قولم خیوار کم قولم خوله نه نه من یه قرار یه قشق یه قشق کم سن اوزینچه اوزین کم سن نمکلی افسن اوزینچه اوزین نمکلی افسن یا توبه استغفرالله خوی خوی بوله اینس مسن جنس مسن یرم کچه ده برونه تندر نیچه ده نمک بطرف سن بله آبوجم بو بول باقی یورپ تا لعنت من یه کار من سعی کردم ولی من یه کار هر لعنت روش ولی من یه سعی من یه کار روش ولی من سعی روش ولی من تو روش زور من ابرز گیر کردم من سعی ابرز گم است کی نونی چی گیر کرده وقت آمد می قولم نوشتم آمد قدم نمان برکت آب کن کهگن التماس اپیراترلر شکایت کلیبت میکروپونگی شم چیبت تفلمستن گپرین تفلمستن ارتسلن شلت قطش ادیزو انا مدینه لکرین مدینه خب بامیست چنده حضور ایتو دمو دوبلش قروه بامید دم یا ارگن قرگم تیار مسلا تیار مسلا توپالاندن کتک باوری لکدر کتی همه یه خرم بایدو بخرمه بخرمه های های بالا من ایک دیگه نیاله کنه بطر آگنده بیردن تدرات دیگه شکلت ارکه ایلانه شگر لشمه او ملکه او ملکه ملک جرینن چوزین یول کرا قول ایلیک چوارن خام سنفسن اونده بقرمان وای لا بقرمان بیرین شرمنده کمان تویک داوانگا قازید جو ما تیشم چخسن ککده یوغا براتان ستوب یه او جیزگی نمه بوده بزر اتنب کتی خان براتان بز بزر بزر این شم بالا بگنده که خب کادر شد تا کتر آره ایلا
ketdik. O, mullaka. Mullajiringdan cho'zing. Yo'l kira qolaylik. Chuvarani xom sanabsan. Unda. Unda. Stop. Tushmadi. Nima qilyapsizlar, baraka topkor? Kadr bilan yoziladigan plyonkani sinxronni bersalaringchi. Kadr ketyapti, ovoz tushmayapti. Sinxronni. Oba qildim, mana shunaqa-da, dublyaj o'zida bo'ladi. Biz bitta xonimizni ichib ishlayveramiz, u operatorlar tepada o'tiribdi. Ketinglar tezroq. Hozir, hozir, bir minut. Sinxronni yozamiz. Qatidan demak? Qatidan? Mart deyishib chiqsinlar. Aha. Kadr qo'yvaringlar. Ketdik. Ey, mana, mana ol, tishib chiqsa. Rahmat, mullaka. Ko'kida yo'qmi? Ko'karib chiqqor. O, kelinoya. Baxtli bo'ling. O, mullaka. Yaxshi qolinglar. Daryo toshqin, suvlar to'liqin. O'tolmayman yor yor. Otim oruq manzil yiroq. Yetolmayman yor yor. Yor yor. Yaxshi qolinglar. Ey iflos. Osh qani? Osh olib ketibdi-ku. Hay to'xtang. Osh? Qanaqa osh? Oshdan boshqa qiladigan ishimiz ham bor-ku. Avval taom, badas kalom, keyin, keyin. To'xta! O yetim to'xta oshobga! To'xta! Stop! Dublyaj tugadi, e'tiboringizga rahmat.